Ma'lumot. Телебашня. Liftlar, restoranlar soni. Xo'p. 375 metr ekan. Xo'p, qurilish boshlangan va tugagan sanasi 78-yilda boshlangan, 85 da tugagan. Xo'p, hozir biz mayka chiqib ketyapmiz-da, mana. Ha, tomosha maydoni joylashgan balandligi. Mana. Biz hozir Mabikka chiqib ketyapmiz. Yuringlar. Xo'p, Michael Jacksonni ham ko'ramizmi? Ha, ko'raveramiz. Vaqt cheklanmagan dedi-yu. Mana yerda oynalari bor ekan mana. Shisha. Mana u. Ne, mola sotilar ekan ham. Ha, bu anaqada muzey sifatida-da ko'rib-ko'rib ketaveramiz. Bozordan olaveramiz keyin. Buni qarang. Anorlari. Endi turistlarga-da bu zo'r chiroyli narsa. O, otaxonlar. Ne gul ana. Ko'rchi mana. Ha, ha, retro, retrolar. Buni ichida endi Navoiy ishlatgan mas'ullar ham bormi? Navoiy, mat Navoiy ishlatgan kitob bo'lishi kerak edi. Ya buni Bobur ishlatganmi aka mana? Bobur ishlatmagan buni. Bobur. Bobur ishlatmagan buni. Bobur varaqqa yozgan. Eskilar, vo, mana bularni qarang, go'zalligini. Retrolar, retro, retro, retro. Ya surat o'chmaydi bu yerda. Mana yangi